Bugun biz Agrar universiteti talabalari yangi loyiha ustida turibmiz. Ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalarni uylariga borib, biz universitetimizda o'tgan bilimlarimizni talabalarni o'z xohishlari bilan ko'ngilli yoshlar otryadini tuzdik. Ko'ngilli yoshlar otryadi bilan biz Agro volontyor loyihasini boshladik. Mana o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarni uylariga kelib, biz o'zimizni beminnat, beg'araz yordamlarimizni ko'rsatmoqdamiz. Bu ijtimoiy loyihamizda asosiy urg'u o'sha talabalarimizni, o'zi ko'ngilli yoshlarimizni, misol uchun tomorqadan qanday qilib daromad olish kerakligini, o'zlarini o'sha agrar universitetda olayotgan bilimlarini bir xonadon vakillariga yaxshi bir tushuntirib berish natijasida qanday qilib daraxtni kessa ko'proq hosil olish kerak, yerdan o'sha tomorqa yer egalarida ko'proq daromad olish yo'llarini ham bir yo'li o'rgatib bermoqchimiz. Undan tashqari mana uylaridagi bo'lgan imkoniyatimiz darajasida biz kelib hashar yo'llari hashar qilib uylaridagi ko'makka muhtoj oilalarga yordam berish asosiy maqsadimiz. Moddiy tomondan ko'p ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar ko'p ta'minlanib kelmoqda, lekin moddiy ma'naviy muhitdan bizani ijtimoiy soha bo'yicha bir tashabbus bilan chiqdik. Mana biz agrar universiteti yoshlari bundan keyin ham bu ishlarimizni davom ettiramiz. Agar yordamga muhtoj oilalar bo'lsa, yana shunday ko'makka muhtoj oilalar bo'lsa, biz tayyormiz. O'sha xonadonlarga tashrif buyurib, ularga o'zimizni olgan bilimlarimizni ulashishga va ulardan daromad olishda, tomorqadan daromad olishda yordam berishga bizga murojaat qilishingiz mumkin. Toshkent davlat agrar universitetini meva sabzavotchilik uzumchilik fakulteti 4-chi bosqich talabalarimiz. Biz nazariy olgan bilimlarimizni mana amaliyotda sizni xonadoningizda mana tajribadan o'tkazib turibmiz. Mana endi sizni qilgan xatolaringizni tushuntirib bermoqchimanda hozir. Mana bu yerda hozir daraxtimizni siz ichkariga qarab shakllanish shoxlarini qilib qo'ygansiz buni. Hozir biz buni qirqib tashlaymiz. Shunga bular bu yil ichkariga qarab o'sib ketganda ichkaridagi havo aylanishini ham to'sib qo'yadi bular. O'shuncha mana biz tashqariga shakllantiramiz bularni. Keyin mana bu yerda siz ulagan payvandingiz yaxshi natijaga erishmagan bu yerda. Keyin buni ham xato ulangan joyi, bu ham ichkariga ulanib qolganda. Agar bu hozir o'sib chiqadigan bo'lganda ham ichkarida bo'lib o'ziga to'sib qolar edi. O'shaning uchun buni iloji boricha bu taraflarga qilsa yaxshi bo'lardi hozir. Biz buni hozir olib tashlaymizda, yana sizga boshqa payvand qilishni o'rgatamiz. Yaxshi bitirib, yaxshi agronom bo'lib, yurtingda yerab yashnab yuruvi. Alloh haqqi. Yurtimiz o'zimizni. Kishilarga omad Xudo omad tilab bersin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Rahmat katta. Taningiz sog' bo'lsin. Mening yoshim 73 yoshga chiqib yuribdi.
mutlaqomiz tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, oilamiz tinch bo'lsin. Xudoy sizlar ham bizga o'xshab, bizdan o'tinglar, umringlar uzoq bo'lsin. O'qishlarni yaxshi bitirib olib, yaxshi joylarga kirib, ishlab, charchamay o'ynab kulib yuringlar. Alloh akbar. Sog' umringlar uzoq bo'lsin, hadam ishingizga omad. Yaxshi bitirib, yaxshi stollarda o'tiringlar qizlar. Agrovolontyor jamoamizga qo'shiling.